Bugun aniq yutishimiz kerak. Mayli o'ynamayman. Tushunding? Bo'pti, mayli. Aha. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom o'g'lim. Yaxshi kelyapsanmi? Ha, yaxshi. Oyi, endi kollejga chiqyapman. Kutib olishingiz shart emas. Yosh bola emasman-u. Bu yog'i bir qadam bo'lsa, shu yergacha kelgan uyga ham o'zim yetib olaman. Voy bolajonim, katta bo'lganingda meni tushunasan. Qani yura qol bolam. Bugun charchamadingmi bolam? Yo'q, yaxshi. Shuni nega qo'ydi yomon bo'ldi-da. O'yinni ko'rish kerak edi lekin. Ha. Bo'pti, ko'ramiz. Oyi, yana chiqdingizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'ldi oyi, o'g'ri bo'lib chiqavermang. Zarilmi sizga? Voy tavba. Katta bo'lganingda meni tushunasan bolam. Shapkang qani? Sumkamda. Kiyib ola qol. Shamollab qolmagin bolam. Hop. Bo'pti, javob. Oyi, bo'ldi-da endi. Bog'cha bolasi qilib tashladingiz. Siz deb o'rtoqlarim ustimdan kulmasligi uchun ulardan ajralib yuradigan bo'lib qoldim. Necha marta aytdim sizga, chiqmang deb. Yo'q, yana siz chiqaverasiz. Uyaltiryapsiz meni hamon oldida. Iltimos qilaman, boshqa chiqmang. Sen meni... Ey, bilaman. Katta bo'lsam tushiraman. Hozir yosh bolaman, a? Voy bolam, to'xta, shoshma. Ana, aytuvdim-ku senga, xuddi men aytgandek bo'ladi. Ishonmaganding menga. Xudoga shukr. Yo'q, senga emas. Keyinchi? Shunaqa, uni ham men hal qildim. Akangga ishongin, hammasi joyida bo'ladi. Bo'pti. Assalomu alaykum. Shavkat aka, choyxonami deyman? Yig'ilib olibsizlar? Ukam, bardam bo'l. Oyingni berib qo'ydik. Keling, sizlarnikka chiqqan ekan. Oyingni birdaniga yuraklari yomon bo'lib. Voy bolajon. Katta bo'lganingda meni tushunasan. Qani yura qol bolam. Katta bo'lganingda meni tushunasan. Oyi. Javohir. O'zingga kel. Mana endi men katta bo'ldim.